alaykum. Xalq ta'limi vaziri mutasaddilari. Mana bugun 26 avgust Nökis shahridagi көзи-әззилер maktab internati. Mana bu oshxonamizda ahvoli mana ko'ringlar. Ya'ni sizlarga remont bitta yangi o'quv yiliga tayyor qilib bergan. Mana yaxshi tushuntirishim. Mana ahvol, oshxonaning ahvoli. Уже bir haftadan keyin dars boshlanadi, o'qish boshlanadi, nima qilish kerak? Mana ko'ringlar. Bu tayyor bo'ladimi bu bir haftada bu? Mana bu o'quv korpusi. O'quv korpusi ahvoli mana. Mana. Yaxshi tushunaman. Mana bu o'quvchilar xonasi mana. Mana ko'ringlar. O'qituvchilar xonasi bu. Mana ahvol. Bu bo'yicha Xalq ta'limi vaziriga Qoraqalpog'iston Respublikasi menga murojaat qildim. Hech qanday natija yo'q. Mana aktiv zalni ham ko'ringlar mana. Aktiv zalda ahvol. Qanday bu? Aktiv zal bu. Endi bu yerda sinf xonalar mana. Mana bari tushirdim, qani? Qo'yman bo'tgan. Mana sarg'ishdi. Mana полный түсір бар. Mana haqiqiy real ahvol mana. Real holat bu. Eshiklar ham yo'q bu yerda. Sinfxonalar, mana eshigi ham yo'q mana, eshiklari ham yo'q, qo'porib tashlagan. Qachon keladi bu noma'lum bu. Mana ko'ringlar. Klasslar ishlayapti. Mana sinfxonalar ahvoli. Bir yil tushirdi. Mana bu direktorimiz yo'q, har kunlariga ichib ketadi, yo'q umuman. Xolasi keladi, xolasi kelmaydi. Mana ahvol. Mana ahvol ko'ringlar mana. Mana shu sinfxonalar, mana shu o'quvchilar o'qiydi. Bilmadim, qanaqa qilib ertaga keyin ota-onalarning oldida biz bir noqulay ahvolga tushamiz. Sinfxonalar mana. Yurish mumkin emas, yurish oyoq bosadigan joy yo'q. Көзи-әззилер maktab internati bo'lsa bu 0 darajada deyish mumkin tayyorgarlik. Bizlar Qoraqalpog'istondagi mutasaddilar befarq. Biz aytib charchadik umuman. Mana bu shekilde fotoşartımızı vermediler. Fotoğraf sırpayabiliriz. Hayır. Bu şeyin bir. Polisler ha. Tamam. Bu masalaga e'tibor qaratishingizni so'raymiz endi. Hurmatli mutasaddilar, Xalq ta'limi vazirligi. Bo'lma. Mana bu yotoqxona, ya'ni bu bolalar televizor ko'radigan xonasi. Mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Qanday ahvolda. Mana ko'ringlar. Mana 7 sentyabrga umuman yangi o'quv yiliga tayyor bo'ladi deb va'da berishdi. Falon million pul ajratildi dedi, bilmayman, hech qanday nima yo'q, faqat tashqi tomonlarni bezatib qo'yibdi. Ichki ahvolni ko'ringlar o'zingizlar. Bo'lma. Mana bolalar qanday qilib yuvinadi, mana bolalarni qaranglar mana. Mana dushovoylar, mana bir bolani ko'ringlar mana. Ertaga
Biz xalqni bolalarni o'qitamiz. Kim degan odam bo'ldik buni? Biz haligi o'zini moddiy manfaatini o'ylaydigan rahbarlarimiz mana. Bu ko'zi-ojiz bolalarni o'ylamaydi ular. Mana qo'ygan ahvol. Yana menga bosim qilishni bo'ladi, seni biladi bular. Seni ishdan olaman, arizangni yozdim. Ularga haqiqatni aytsang yoqmaysan. Ishdan olaman, ishdan bo'shaysan, arizangni yoz.